Navoiy akalar, assalomu alaykum. Bitta stanogimizni komplekt yukladik, non yasaydigan. Kompressor bilan non yasaydigan apparatimiz. Mishalkani akamiz zakaz qilgan. 3 fazaga ishlaydigandan 50 kiloli Turkiyaniki bo'ladi. Ninova. 3 faza liniyasi borlarga juda qulay. Tokdan bezatkaz ishlayveradi. Atkaz qilmasdan. Kimga non stanok zarur bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Mana Shopir akamiz o'zimizda ishonchli qilib olib borib berishadi. Bu stanogimiz Samarqandga ketyapti. Samarqand Ishtixonga ketyapti. Komplekt zakaz qilishgan. Mishalka, bitta stanok. Aloqaga chiqaverasizlar akalar.